Assalomu alaykum. Tanlovingiz O'zbekiston tarixi telekanalida Etno dasturi. O'zbek xalqi boy tarix va madaniyatga ega xalq. Bu yurt jahon sivilizatsiyasi beshiklaridan biri sanaladi. Bu tuproq qanchadan qancha allomalar, fozil-u fuzalolarni, olim-u ulamolarni, davlat arboblari-yu sarkardalarini yetishtirib bergan. Bugungi kungacha xalqimiz o'zligini, g'ururi, tarixi, ma'naviyati, qadriyati va madaniy merosini saqlab qolgan. Azizlar, anglaganingizdek, bugungi etno ko'rsatuvi uchun yangi O'zbekiston va 3-chi Renessans mavzuini tanladik. Dasturimiz Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi bilan hamkorlikda tayyorlanmoqda. Bugungi suhbatga taklif qilingan ekspertlar bilan sizlarni birma-bir batafsil tanishtirib o'taman. Manzuraxon Boltaboyeva, tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori, O'zbekiston Milliy universiteti dotsenti. Xulkar Hamroyeva, filologiya fanlari doktori, O'zbekiston Davlat xoreografiya akademiyasi o'qituvchisi. Rano Sayfullayeva, filologiya fanlari doktori, O'zbekiston Milliy universiteti professori. Ziyodaxon Akbarqulova, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi mutaxassisi, tarixchi, tarjimon. Hamda Otabek Dusyarov, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi mutaxassisi, mustaqil tadqiqotchi. Hurmatli ekspertlar, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Tabiiyki, bugungi suhbatimizni o'sha birinchi uyg'onish davri, Markaziy Osiyoda kuzatilgan o'sha buyuk uyg'onish davri haqidagi ma'lumotlar bilan boshlasak. Sharq butun insoniyat tamaddunining beshigi hisoblanadi. Hamma butun dunyo bugun kunda tan olgan ana shu birinchi Renessans 9-12 asrlar butun sharqqa Markaziy Osiyo xalqlarini tanishtirgan, ulardagi iqtidorlarni, ular orqali bo'lgan kashfiyotlar natijasida bir taraqqiyotni, yangi bir sakrash davriga sabab bo'lgan davr hisoblanadi. Bevosita birinchi Renessansni boshlanishiga sabab bo'lgan siyosiy bir jarayonlar, bir shart-sharoitlarga to'xtaladigan bo'lsak, 7-chi asrda hammaga ma'lum ana shu arab dunyosida islom dinini vujudga kelishi natijasida juda katta hududda yagona bir birlik vujudga keldi. Jumladan bu ana shu arab xalifaligi deb atalmish yagona bir markazlashgan davlat tarkibiga Markaziy Osiyo xalqlari ham kirgan va ana shu davlatni miqyosida, demak, ana shu ayniqsa biz ko'proq gapiramiz, ana shu xalifa Ma'mun davrida, demak, Bag'dodda yagona bir ilm fan taraqqiy etishi uchun shart-sharoitlarni davlat siyosati darajasiga ko'tarilishi, demak, birinchi Renessansni paydo bo'lishi uchun juda katta zamin yaratgan sabablardan bittasi tarixiy shart-sharoitlardan bo'ladi. Sababi o'sha davr, biz bilamiz, o'rta asrlar nihoyatda bir odamlar qiyinchilik bilan yashagan davrda, birinchi navbatda ilm, ziyo bilan tanishish uchun kitoblar yetishmagan yoki bo'lmasam ana shu aholining iqtidorli bir tabaqasi ilmga intilishi uchun kerak bo'lgan bir sharoit amalga oshirilmagan vaziyatda, demak, Bag'dodda xalifa saroyida katta bir ilm bilan shug'ullanish uchun shart-sharoit yaratilgan. Ya'ni Ma'mun akademiyasiga, umuman xalifaga, dargohiga juda ko'plab yurtlardan, albatta bu aloqalar, har xil aloqalar natijasida bo'lgan har xil kitoblar, masalan, Yunon faylasuflarining asarlari, boshqa, demak, davlatlarda, masalan, Hindistonda, demak, aniq fanlarga oid asarlari, jumladan, demak, butun ana shu sharq g'arb bilan bog'liq jarayondagi asarlarni bu yerda to'planishi va natijada mana shu bibliotekadan bahramand bo'lish, bu yerda, demak, ilm bilan shug'ullanish uchun sharoitni yaratilganligi, demak, asosiy sabablardan bittasi bo'lgan, lekin biz uchun nihoyatda bir baxt hisoblanadi. Bugungi kunda biz butun dunyo tanigan, demak, Al-Xorazmiyni avlodimiz deb faxrlanamiz. Qolaversa, masalan, Farobi Yevropada Al-Faraganus nomi bilan tanilgan, ularni avlodi sifatida taniladigan bo'lsak, mana shu birinchi Renessansni poydevoriga, demak, qo'ygan allomalar aynan O'rta Osiyolik, mana shu Turon zamin farzandlari. Bularni qatorida mana Al-Xorazmiy aniq fanlar, demak, matematikaga asos solgan
Farg'oniy tomonidan shu mil sathini o'lchaydigan, demak, asbobni yaratilishi bilan bog'liq jarayonlar. Bundan tashqari Abu Nasr Farobiyning Fozil odamlar shahri asari deymiz yoki bo'lmasa Abu Rahmon Beruniyni qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklarim asari deymiz. Umuman, demak, mana shu xalifalik sharoitida yaratilgan muhit shu davrda, demak, aniq fanlar, matematika deymiz, hendese deyimiz, o'sha paytda masalan geometriya fanlari deyimiz, tabiiy fanlar deyimiz, demak barcha fanlar sohasida shug'ullanish uchun sharoit yaratdiki, demak ilm olishga ehtiyoji bo'lgan, bo'lmagan qatlam ham demak Bag'dodga intildi va natijada bugungi kunda dunyo demak tan olgan, dunyoga juda ham bir katta bir rivojlanishga turtki bo'lgan birinchi renessansda demak poydevorining natijalari bugungi kunda ham mana qariyb 12 asr o'tibdi 9-chi asrdan beri. Demak, mana shu renessansga sababchi bo'lgan allomalar bugungi kungacha demak tarix sahnalarida demak asosiy bir yetakchi kuch sifatida tilga olinyapti. Albatta, rahmat fikrlaringiz uchun. Ra'no opa, shu bilan birga o'sha birinchi uyg'onish davridagi mana shu yuksalishlarga xalq og'zaki ijodi, diniy muhit, tillar rang-barangligi, umuman bag'ri kenglik ham sabab bo'lgan ekan, to'g'rimi? Bilasizmi, shu o'sha davrda mana hozir biz 21-chi asrda yashayapmiz. Bizga sharoit yaratib bergan o'sha davr, birinchi renessans davri. Chunki o'sha davrda ham ona tili deganda ona vatan tushuniladi. Ko'z oldimizga onamiz kelgan har doim. Mana 11-chi asrda yaratilgan Mahmud Qoshg'ariyni Divan lug'at turk asari tabiiyki butun dunyoga mashhur. Lekin ungacha tilimiz qay darajada rivojlanib kelgan? Faqat bizni tilimiz emas, jahon tillari. Eng avval Panini grammatikasiga asoslanib rivojlangan. Keyin arab tilshunosiga asosda va so'ng keladi bizni Mahmud Qoshg'ariy yaratgan asarimiz. Endi mana mashhur Mahmud Qoshg'ariy asarlarini yaratganlar qoyil qolasizki, o'sha davrda 11-chi asrda u kishi mana o'zlari bilgan tillarni hammasini qiyoslab lug'at tuzganlar. O'sha qiyos masalan har doim hayotda nima to'g'ri, nima noto'g'ri, nima yaxshi, nima yomonligini bildirib turadi. Asarni o'qigandan keyin tushunasizki, demak har bitta so'zni o'ziga yarasha unga mosi bor va unga qarshi ma'noni ifodalaydigan so'z ham bor. Mana keyinchalik Mahmud Qoshg'ariyni bitta mana shu fikri mana 18-chi asrda shunaqa bir zamin tayyorladi g'arb tushunchalari uchun. Ular qiyosiy, ya'ni chog'ishtirma metodni, usulni ishlab chiqishdi. Undan tashqari, undan keyingi davrda qiyosiy tilshunoslik paydo bo'ldi. Shu uchun mana biz ona tilimiz deganimizda uni eng avval ildizlarini o'rganishimiz kerak. Mana til tarixi mutaxassislari bor bizda. Endi to'g'ri, oldingi avlod juda bir kuchli bilimga ega bo'lgan, ham arab grafikasini yaxshi bilgan, latin tilini bilishgan. Hozirgi ustozlarimiz ham agar ahamiyat berib, devon lug'at turkni yana chuqur o'rganishga imkon bersa shogirdlariga, menimcha yana juda-juda ko'p bir faktlar chiqadi. Agar ruxsat bersangiz, men 15-chi asrga sekin yana bitta faktik material aytaman, mumkin bo'lsa. Alisher Navoiy asarlarini bilamiz-u hammasini. Mana ularda muhokamatul lug'at turk asarida Alisher Navoiy bobomiz bizga hozir darajalanish degan kategoriyani yaratganlar. U kishi bir nechta so'zni, fe'lni olganlarda ularni eng minimal, ya'ni eng kam past darajada qo'llanishi shakli. Masalan, yig'lamoq fe'lini deymiz. Yig'lamoq bu odamni odatiy holati. Agar uni hoy-hoy yig'lamoq yoki voy-dod yig'lamoq desangiz, endi u juda cho'qqiga chiqqan darajasi bo'ladi. Endi mana hozir magistrlarga dars berayotganimda turli viloyatlardan qizlarimiz bor, ko'proq qizlarimiz o'qishyapti, ayollar. Ulardan shunaqa shu yig'lamoq fe'lini turli shakllari chiqdiki, xursand bo'ldim, qoyil qoldim. Baribir xalqimizning tilimizning boyligicha shunda ko'rinib turadi-da. Shu uchun ham agar g'alt tilshunosligi bizga qiyosiy tilshunoslikni yaratdik deyishgan deyishib g'ururlanishadi, lekin aslida shu narsaga zamin bo'lgan
Mahmud Qoshqariyning asarlari. A darajalanish, gradonimiya hodisasiga zamin bo'lgan narsa bu Alisher Navoiy bobomizning asarlaridagi o'sha fe'l shakllari. Tashakkur. Xulker opa, mana Ran opam o'z-o'zidan ikkinchi uyg'onish davriga o'tib ketdilar-da, o'sha Temur va Temuriylar davri, ikkinchi renessans haqida gapirib bersangiz. Rafizxon umuman dünya tarixida her bir tamaddunning o'zining kelib chiqishi, shakllanish bosqichlari bo'ladi va ular bir-biriga o'xshamaydi, bir-birini hech qachon takrorlamaydi. Hozir ustozimiz aynan Hazrat Navoiyning ona tiliga qo'shgan hissalarini Mahmud Qoshqariydan boshlab tushuntirdilar. 15. asrga kelib haqiqatan ham ikkinchi renessans shunisi bilan ahamiyatliki, avvalo jahon siyosiy maydoniga Sohibqiron bobomizning chiqishlari bilan Amir Temur hazratlarining chiqishlari va markazlashgan davlat tashkil qilish borasida olib borgan va yaratgan konsepsiyalar, biz buni konsepsiya deymiz, tamoyillar, bular hammasi dunyo tarixida siyosati, ma'naviyati, ma'rifiy va ijtimoiy hayotida juda katta kashfiyot bo'lgan. Bular hammasi o'z nomi va kelib chiqishi bilan yangilikdir. Hazrat Navoiy aytadilarki, Temurxon naslidan sulton Ulug'bek ki olam ko'rmadi sulton aninglik dedilar-da. Haqiqatan ham kimdir bu yerda ozgina mubolag'a bor deyishi mumkin, lekin men aytamanki, bu yerda hech qanday mubolag'a yo'q. Sohibqiron bobomiz va Sohibqiron bobomizning sulolalari. Mirzo Bobur hazratlari, Shohruh Mirzo ham, Muhammad Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlari va butun Boburiylar sulolasi ham. Bular dunyo tamadduni ikkinchi tamaddun, uchinchi, ikkinchi renessansning juda ham katta kashfiyotchilari. Hamma zamonlarda ham reformatorlarga oson bo'lmagan. Men Sohibqiron bobomizning Temur tuzuklarini qayta-qayta o'qiganda bir narsani anglaymanda. Temur tuzuklari ham, Zechi Kuragoni ham, Hazrat Alisher Navoiyning asarlari ham hali Astrobodda, hali Hirotda, hali Samarqandda, sarson sargardonlikda Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarining ham, lekin ularga Allohdan yuqtirilgan shunday bir tug'ma salohiyat, tug'ma tafakkur bo'lganki, har qanday sharoitda ham ular uchun ilm va tafakkur birinchi o'rinda turganda bu juda ham katta, bugunning yoshlari ibrat olishi kerak bo'lgan, bu juda ham katta ibrat maktabi deb bilaman. Hazrat Navoiyning o'sha emas oson bu maydon ichra turmoq, nizomiy panjasiga panja urmoq, kerak sher oldida ham sher jangi, agar sher o'lmasa bori palangi. Bu faqat hamsani yaratishda dunyo tarixida birinchi marta hamsa turkiy tilda yozilayotganligi uchun aytilgan so'zlar emas. Bu dunyo katta maydon. Biz hamisha o'zimizning tariximiz uchun, vatanimizning tarixi uchun, kelajagi uchun, adabiyoti, san'ati, ilm, fani uchun ana shu katta maydonda hamisha kurashayotgan bo'lamiz. Bu kurash hamon davom etmoqda. Albatta. Qaysidir ko'rinishda balki o'rtada sal pasaygan bo'lishi mumkin. Temur tuzuklarida Sohibqiron bobomiz aytadilarki, men qayerga bormay ulamolarni o'zimga do'st tutdim. Olimu fuzalolardan maslahat so'radim. Dedilar, agar kimki dushmanlik qilsa, men unga do'stlik bilan javob qaytarishga harakat qildim dedilar. Men shu o'rinda endi bugungi kundagi globallashuv jarayonida biz tarixni albatta bugun va ertangi kun bilan qiyoslagandagina tarixning haqiqiy haqiqatlari ayon bo'ladi. Taniqli shoir va tarjimon Manhojiddin Mirzo Sohibqiron yog'dusi dostonlarida jahon adabiyotida birinchi marta Temur tuzuklarining badiiy talqinini yaratdilar-da. Ana shu Temur tuzuklaridagi hikmatlarini she'riy yusunda bugunning yoshlari tushunadigan. Masalan, biz tarixni o'rganish kerak deymiz, lekin tarixning o'z murakkabliklari bor. Tili murakkab, o'sha davr murakkab, manbalar murakkab. Har bir o'quvchining yoniga biz bittadan olimni qo'ya olmaymiz-da, bu qiyin narsa, juda ham ochig'ini aytish kerak. Ana shu o'rinda Hazrat Navoiyning asarlari, Sohibqiron bobomizning Temur tuzuklari va Manhojiddin Mirzoning Sohibqiron yog'dusi dostonlari, men bu dostonni albatta maktab darslariga kiritilishi kerak deb o'ylaymanda. Chunki har bitta hikmatni bolalarga o'zlari tushunadigan she'riy tilda anglatish osonroqda. 1968-yilda Temur tuzuklari o'zbek tiliga tarjima qilinadi.
Sog'ini Hazratlari tomonlaridan va Guliston jurnalida bir muddat beriladi va taqiqlanadi. To'xtatib qo'yiladi. Albatta bu bilan nima demoqchiman? Sohibqiron davlat tepasiga kelgan vaqtlari, ikkinchi Renessans gullab yashnagan vaqti ham hali hamma adabiyotlar va ilmiy tarixiy adabiyotlar hali forsida yaratilardi. Ustozim Rano Sayfullayev to'g'ri ta'kidladilar. Hazrat Navoiy ana shu maydonga xuddi bir jangchidek kirib keldilar-da. Sharshnos olim Ilinskiy aytadilarki, ona tili borasida dedilar. Mir Alisher Navoiy yagona va bahodir jangchi edi dedilar-da. Qarang, bu shoirga nisbatan jangchi degan so'zni ishlatish sal xalatroq tuyuladi-da. Biz shoirlarni bir ko'ngil odamlar sifatida qabul qilganmiz, lekin biz tan olishimiz kerakki, Mir Alisher Navoiy hazratlari nafaqat vazir bo'lganlar, juda ham katta jamoat arbobi bo'lganlar. Aynan Sohibqiron bobomiz boshlagan o'sha 2-chi Renessansdagi ilm-fanga, arxeologiyaga, bunyodkorlikka, markazlashgan davlat tamoyillarini asoslashga borasida olib borilgan ish 15-chi asrda Mirzo Ulug'bek bobomiz va albatta Husayn Bayqaro, Temuriy podshohzoda Husayn Bayqaro ham shoir, ham olim, ham juda katta jamoat arboblari aytmoqchimanki, hozir Manzuraxon tushuntirib berganlari, sharhladilar, birinchi Renessans ustozim gapirdilar, ikkinchi Renessans, hozir yoshlarimiz uchinchi Renessans haqida ham gapirishadi. Lavrusxon, bular hammasi bir-biriga bog'liq. Bular hammasi bog'liq, nima bog'lab turadi? Nafaqat bir osmon, bir zamin, bir tuproq. Bularni eng avvalo mening nazarimda tafakkurlar zanjiri bog'lab turadi. Tafakkurlar zanjiri bog'lab turadi va albatta endi bugunning yoshlarining zimmasi ana shu zanjirni uzmaslik. Juda katta mas'uliyat bu. Shuning uchun ham Sohibqiron bobomizga Fransiyada qo'yilgan haykal, Yevropa ozodlik xaloskoriga deb qo'yilgan, qarang. Men doimo Abdulla Arifning satrlarini eslayman. İki asır yarım dünyanı zır kakşattı, cesur cahangir. Kanaka manada zır kakşattı bu yerde, bana hazır Manzura Khan gəpirdiler, İslam akidelerini yayış borası da. Cüdiyem kette bir Müslüman insan sıfatı da, şu hadislerini yığılıp kal geldiği, Kur'an'ını kayta kuşurtırgenleri, bana biz May ayının ahırıda, ustazım Profesör Rana Sayfullayeva bilen Türkistan ziyareti de bulduk. Ahmet Yassavi babamızga kurulgen o Qozog'iston zaminidagi eng katta maqbara va bugun dunyo ahlini qiziqtirayotgan ziyoratga ham aynan Sohibqiron Amir Temur bobomizning nomlari bilan bog'liq. Bu juda ham katta iftixor va o'ylaymanki juda ham katta mas'uliyat. Muhtaram prezidentimiz Yangi O'zbekiston strategiyasi kitoblarida aytadilarki, ilmga asoslanmagan sohaning kelajagi yo'q. Demek biz ana shu Temur tuzuklaridagi bitta hikmatdan ham bugunning yoshlari uchun bir ilm qilib tushuntira olishimiz kerak deb o'ylayman. Albatta, xulqiga qarab. Ziyodaxon, sizdan so'ramoqchi bo'lganim, mana shu 2 Renessans davrida o'sha boya xalq og'zaki ijodi haqida ozgina gapirib o'tdik. Etnografiya, oddiy insonlar hayoti qay darajada bo'lgan? Nafaqat saroy hayotida, to'g'rimi? Renessans aks etadi. Ana hazır, avvalambor assalomu alaykum. Biz mana 1-2-3 Renessans davrigacha bo'lgan davrda 2 ta Renessans davrini o'rganadigan bo'lsak, o'sha 2 ta Renessans davriga ham o'sha oddiy xalqning chuqur ma'naviyatga, tafakkurga, ma'rifatga chanqoqligi olib keldi. 2 ta Renessans davri ham o'sha oddiy xalqni o'rtasidagi o'sha ma'naviyatga, ma'rifatga, ilmga o'sha savodxonlikka juda katta ehtiyoj sezganligini o'sha o'zini davrini har bir davrda ilg'or yetuk insonlari bo'lgan o'sha 1-chi va 2-chi Renessans davrini yetuk ilg'or ziyoli insonlari oddiy xalqqa albatta bu Renessans nima uchun kerak? Nafaqat buyuk asarlar yaratish, nafaqat bunyodkorliklar qilish, o'sha har bittasini zamirida oddiy xalqni o'rtasida bugungi kungiga o'xshagan o'sha islohotlar davri bo'lib o'tdi. O'sha Amir Temur davrida yoki bo'lmasam nayinki o'sha Beruniy bobomiz masalan o'sha juda ham o'sha haliga
qirg'inbarot urushlar davrida 20 yoshlarida o'sha yurtdan boshlarini olib chiqib ketishlariga sabab bo'ladi. Endi u haligi ziyoli, ma'rifatli insonlarga qirg'in kelganligi sababli, lekin qayerda bo'lsalar ham, dunyoning qaysi mintaqasida, qaysi qit'asida safarlari to'g'ri kelgan bo'lsa ham, hamma joyda o'sha o'zlarini tillarida asarlar yozib, o'zlarini xalqqa uchun bir ma'rifat qoldirish uchun harakat qiladilar. Nimagaki oddiy xalq bu hamisha har doim ziyoli insonlarni ortidan ergashadi. Ularni ergashtira olish oson bo'lmagan o'zini davrida. Masalan, Alisher Navoiyni men butun dunyo bugun e'tirof etadi. E'tirof etilishini men endi Navoiyni avlodimiz deyishimizga bir nima qilishini aytib o'taman. Alisher Navoiy davlat arbobi, undan tashqari ijodkor bo'lishlari bilan birga xalqparvar, juda ham bir xalq uchun yonib yashaydigan inson bo'lganlar. Masalan, bitta misol vaqf yerlarini o'sha vaqf yerlarida chiroyli bir shifoxonalar, inshootlar qurdirib, madrasalar qurdirib, ularni o'sha hammomlar aholini yaxshi yashashi uchun, keyin oddiy insonlarning farzandlari bilim olishi uchun madrasalar qurdirib, o'sha yoki shifoxonalar, tabiblar o'sha paytda endi meditsina birinchi o'sha renessans davridagi meditsina davom etib kelayotgan, avloddan avlodga o'tib kelayotgan tabobatni yana ham rivojlantirib, shakllantirish uchun shifoxonalar qurdirib, o'sha joyda ishlaydigan shifokorlar uchun, o'sha joyda yoki madrasalarda dars beradigan o'qituvchilar uchun yoki o'qiydigan talabalar uchun bugungi kunda stipendiya deymiz, o'sha nafaqa olish darajasini ham o'ylaganlarki, ana shuni vaqf yerlaridan hosillar olib, shularni evaziga talabalarni o'sha yoki o'qituvchilarni maosh bilan ta'minlash bo'yicha juda ham yaxshi bosh qotirganlar. Keyin yana bitta nimasi o'rnak bo'ladigani, haqiqiy o'sha ma'rifatparvarligining sababi hattoki o'zlarini oylik daromadlari yoki o'sha yillik daromadlaridan ham asosan xalqqa shunaqangi kerakli maishiy xizmat ko'rsatadigan yaxshi inshootlar qurdirish bilan shug'ullanganlar. Albatta. Manzura opa, mana shu barcha uyg'onishlar davrida ham diniy bag'rikenglik ham katta rol o'ynaganda. Biz 9-asr haqida gapirganimizda bevosita islom olamida katta bir inqilob desak ham bo'laveradi. Imom Buxoriy mana hazratlari haqida gapirishimiz kerak. Ya'ni ular ana shu hadis shunoslik olamida juda bir katta ish qilganlar. Ya'ni demak, islom dinini demak mohiyati, undagi poklik, undagi shu insonlarga beradigan ma'naviy ozuqa qanaqa bo'ladi? Umuman jamiyatda ma'naviy poklanishida nimalarga amal qilish kerak? Shu nuqtai nazardan demak ana shu hadislarni inson tarbiyasidagi umuman komil inson tarbiyasidagi rolini ochib bergan büyük allomalardan biri hisoblanadi. Bitta narsani aytish kerak, mana bevosita men bekarga aytmadim, arab xalifaligini demak mana shu yagona hududni birlashuvi natijasida juda ko'plab ana shu ilm fan taraqqiyoti uchun markazda yaratilgan sharoit natijasida bu yerda endi Markaziy Osiyoda bir qancha mahalliy yozuvlar bordi, lekin o'sha davrga kelib asarlar arab yozuvida bitila boshlagan. Ilm fanga intilgan demak allomalar arab yozuvini bilish kerak bo'lgan. Shu nuqtai nazardan mana xattotlik san'ati yuzaga keldi. Bugungi kunga kelib, demak, juda ko'plab 9-asrda, 12-13-asrda yaratilgan juda ham ko'plab nodir asarlar arab yozuvida qo'l mehnati xattotlar tomonidan nihoyatda nodik tip bilan yozilgan. San'at darajasida. Ha, albatta, va bitta narsani aytish kerak, mana komil inson tarbiyasi dedik. Garchi bu davr suronli bo'lsa, mana fikr opa aytdilar, har bitta alloma, demak, ilm olish uchun hayotini tahlikaga qo'yib, demak, darbadar borib, intilib, shu maqsadni qo'yib, ochlikda, to'qlikda, yupunlikda, urushlarda, qirg'inbarotlarda qolishiga qaramasdan intilgan bo'ladigan bo'lsa, demak, ularga ana shu yaratib bergan sharoit ularni inson sifatida toblanishiga bir intilish ham bo'lgan. Mana barcha allomalarni oladigan bo'lsak, ular o'sha davrdagi, demak, renessans mohiyati ham bular hammasi komil insonlar bo'lgan. Demak, ularda ham axloqiy fazilat bor, ularda sabr bor, ilmga sabr bor, ochlikka sabr bor, yupunlikka sabr bor, urushlarga sabr bor. Maqsaddan demak qochish yo'q. Maqsad sabot bilan harakat qilganlar va natijada ular mana shunday davrni, demak, butun dunyoga ko'z qila oladigan darajadagi kashfiyotlarga boy davr. Mana bular filolog olimlarimiz aynan ana shu til sohasidagi, demak, adabiy
demak jarayon haqidagi narsalarga to'xtalishyapti. Albatta ochib berishyapti, uzr. Lekin demak bu Renesans aniq fanlar bilan birgalikda inson tarbiyasida, jamiyatda ma'naviy poklanishda shu bilan birgalikda binokorliklarda hamma sohalarda bo'lganda, birinchi uyg'onish davri demak jamiyatning hamma sohalariga o'zining ta'sirini ko'rsatdi. Fanlar taraqqiyotiga, jamiyatdagi demak komil inson tarbiyasiga shu bilan birgalikda mana hamma sohada aytayapti, arxitektura sohasiga. Bugungi kunda asrlar osha sharqda demek şartta bugün kunda yüzlanıp kelayotgan demek binolarimiz bor. Mana Samarqand, bugün kunda hammani o'ziga jalb etyapti. Va men bir narsaga ahamiyat qaratishni xohlardim, g'arb arxitekturasi bilan. Aynan sharq arxitekturasini farq qiladigan jihati, g'arbda agar arxitekturada bir bezak sifatida afsonaviy qahramonlar yoki bir ana shu xudolarni timsollardan foydalangan bo'lsa, islomda bu narsa mumkin emas. Lekin bugungi kunda o'zidagi bir ilohiylik bilan ana shu osmonopar binolarimizda, ya'ni asrlar osha bugungi kunga bo'y cho'zib kelayotgan binolarda Qur'on oyatlaridan olingan arab yozuvlari alohida bir sehr, jilo bilan bir bezak sifatida hammani o'ziga tortib turadigan, demak jihat bo'lib turibdi. Ha, to'g'ri aytasiz. Islomiy bezaklar. Rano opa yana so'ramoqchi bo'lganimda mana o'sha uyg'onish davridagi diniy bag'ri kenglikka ko'proq to'xtalib o'tishlaringizni istar edimda. Mana hozir aynan o'sha muqaddas islom dini orqali o'sha barcha millat va elatlarga, barcha din vakillariga bag'ri keng bo'lishga chaqirilgan, to'g'rimi? İnsonlarning tafakkuri shu qadar yuksak bo'lgan. Bilasizmi, har bitta davrida va har bir hukmdor o'z davlatida o'z yo'lini, o'z dasturi bo'yicha harakat qiladi. Endi agar mana men xursand bo'lganim, o'sha davrda ham hatto mana diniy bag'ri kenglik bo'lgani odamlar bir birov bilan ahil bo'lgan. Xohlaymiz, xohlaymizmi, bu xohlamaymizmi? Bizani bu qonimizda bor. Undan tashqari insonlar o'sha davrda ham bir birovini qadriga ham yetgan. Men endi davrda yashamaganman, lekin hozir mana shu o'qigan asarlardan, kashfiyotlardan, kashfiyotlardan bilinadi. Chunki o'sha davrda yo'q shunaqa ajoyib bir kashfiyotlar yaratilgan. Ular shunchaki yaratilmaydi-ku. Hatto bilasizmi, o'z nimasida qiynalgan inson ham baribir boshqa bir joylarga borib yashagan. Ibn Sinoni misol sifatida oling. Hali ham mana tibbiyot qonunlari butun dunyo bo'yicha ish beryapti-da. Har bitta, lekin shu inson qanchalik qiynalgan-ku bunda olganida. Baribir shu ilmga qiziqqan, o'z davrining mashaqqatlari bo'lgan, sevgan odam oxirigacha borar ekanda. Xalq uchun, ko'kirapa shu allomalarimiz qayerdan kuch olgan, nima turtki bergan ularga? Shunday kashfiyotlar qilishga. Avvalo har bir insonning aynan bir olimning, bir fozil insonning kamol topishi uchun bu tug'ilib o'sgan zamin juda katta ahamiyat kasb etadi. Mana shu kunlarda 2-3 yil bo'lib qoldi, bu mana shu masala ko'tarilganiga Samarqand davlat universitetining o'sha madrasai oliyalar bilan taqdirdosh ekanligi va 600 yilligi degan gaplarda. Masalan, bizda kechagi kungi tariximiz sobiq sho'ro davrida 2%igina savodli deyilgan xalqmizda. Unda shuncha allomalar dunyoni ha. Men bundan 40 yil muqaddam Germaniyada bo'lganimda shu Goethe uy muzeyida Sohib Qur'on haqlaridagi kitoblarni ko'rib, hali 82-yil, hali bizda ular haqida ochiq gapirish mumkin emas edi. Goethe uy muzeyidagi kutubxonalarida Hazrat Navoiyning asarlari, Sohib Qur'on Amir Temur bobomizning asarlarida faqat men istayman hozir olib ko'rish ruxsat berishmagan yig'laganmanda ko'rib. Ta'sirlangansiz shu qadar. Ta'sirlanganimdan, chunki bizning haqiqiy tariximiz bizga o'rgatilmadi. Mana tarix ixlosmandlari yaxshi bilishadi. Akademik Tolstov, Moskvalik sharqshunos, sharqshunos olim 32 yil mobaynida Xorazmda arxeologik izlanishlar olib boradilar va juda ko'p narsalar o'sha vaqtda kashf qilingan. Qarangki, men yaqinda bir ma'lumot o'qib qoldim. Vorobyova degan sharqshunos olima yozganlar. Moskvadagi Vostok muzeyida Tolstovning davrida juda qalin kitoblari bor. Drevniy Xorazm degan, qadimgi Xorazm degan. Yana 11 papkada 11 jild umuman ochilmagan manba bor ekan. 11 yil tasavvur qilib ko'ring. Ular hammasi O'zbekistonning tarixi.
Tolstoy Xorazm tarixi, Xorazm arxeologik qazilmalari borasida butun O'zbekistondagi turkiy xalqlar tamadduniga juda katta e'tibor bergan, juda katta baho bergan. Biz u bilan har qancha faxrlansak arziydi. Men o'tgan yilda O'zbek milliy raqs terminlari tadqiqi bo'yicha doktorlik dissertatsiyasi yoqladim. Ustozim Ilmiya rahbarim, professor Sayfullayeva rahbarliklarida. Qarang biz mana shu raqs terminlarini qidirayotgan vaqti Mahmud Qoshqariyning Divonul lug'ati turk asarlarida o'yin degan terminni uchratdik-da. Qarang, hamma narsamiz har bir bizdagi bir raqs yoki bir musiqa yoki oddiygina bir musiqadagi kuyni bir nomi yo'qki, u tarix bilan, aynan tamaddun bilan tutashmagan bo'lsa. Men O'zbekiston qahramoni, xalq shoirimiz Erkin Vohidovning O'zbegim o'sha qasidalaridagi qarang, tuzdi-yu Mirzo Ulug'bek ko'ragoni jadvalin sirli osmon to'qiga ilk qo'ydi narvon O'zbegim. Dilafuzxon, meni nazarimda fanning barcha sohalarida sirli osmon to'qiga bizning turkiy xalqlarimiz, mana shu buyuk allomalarimiz narvon qo'yishdi-da. Bu narvon izgulik narvoni bo'lib, siz aytganingizdek, diniy bag'ri kenglik narvoni bo'lib, hamon bashariyatga, insoniyatga xizmat qilmoqda. Farhod va Shirin qahramonlarini qarang, biri armani, hali aytganingizdek, turli din, turli millat vakillari. Demak, Hazrat bobomiz dunyo xalqlarini izgulikda, yaxshilikda, baham jihatlikda, totuvlikda, farovonlikda yashashlarini orzu qilganlarda. Aytadilar ki, odamiy irsang demagil odamiy, oni kim yo'q xalq g'amidan g'ami. Sohibqiron Temur tuzuklarda yozadilar ki, qudratimizga shubha qilganlar biz qurdirgan imoratlarga ko'rsinlar. Men buni ham ramziy ma'noda tushunaman. Imoratlar faqat Hazrat bobomizdan, Sohibqirondan meros, tarixiy yodgorliklar emas. Hamma ma'noda dunyo imoratini tiklagan kashfiyotlar. Hamma ma'noda dunyo ilm faniga asos bo'lgan ilmiy, ma'rifiy, ma'naviy tamoyillar. O'lmas imoratlar. O'lmas imoratlar. Ana shu raqsni o'rganish borasida O'zbekiston xalq artisti Gohirxonim Atyoqovaning tadqiqotlari bor nazmi xususida. Endi bir u ham bir qiziq ma'lumot. Albatta, albatta ish ham. Qarang, men dunyo xoreografiyasini o'rganib chiqdim. Dunyo xoreografiyasida masalan, raqsning qanday ijro etilishi haqida hamma ma'lumotlar. Gohirxonim raqsni aynan milliy qadriyatlar va etnografiya bilan bog'laydi. Bu o'zbek raqslaridan, milliy raqslaridan, turkiy xalqlarning milliy raqslaridan boshqa milliy raqslarni qay darajada vatan tarixi bilan bog'lash mumkinligini bilmadim. Lekin Gohir opam aynan aviatsiya bilan bog'laydilar. Har bir raqsda milliy qadriyatni, vatanning tarixini ko'radilarda. Bu juda ham muhim. Aytmoqchimanki, nafaqat ilm fanimiz, nafaqat mana buyuk butun dunyo ahlini hayratga solayotgan ana shu arxitektura yodgorliklari, hatto oddiy raqsimiz ham to'la tarix, to'la etnografiya va milliy qadriyat. Faqat havas qilish kerak, o'rganish kerak. Xulkar opamning har bir javoblari suhbatimizga yakun yasab qo'yishga bir nima bo'lyapti-da. Oldinda 3-chi renessans bor, hali Xulkar opa. Hurmatli yurtboshimiz, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovich Yangi O'zbekiston gazetasining bosh muharririga bergan intervyularida Yangi O'zbekiston va 3-chi renessans tushunchalarini ko'p va hamohang ishlatdilar. Otabek, sizga ziyoli, ma'naviyatchi inson sifatida mana shu 3-chi renessansga qo'yilayotgan poydevor yaqqol nimalarda aks etayotganini ko'ryapsiz? Avvalambor assalomu alaykum. Uchinchi renessans ramziy ma'noda aytadigan bo'lsak, bu O'zbekistonning kelajagi bo'lgan mana shu yoshlar uchun qurilayotgan bir davr desak mubolag'a bo'lmaydi. Yuqorida ustozlarimiz aytib o'tishdi, har bir renessans davri bir-birini takrorlamaydi, lekin o'ziga xos bir ko'rinma zanjir bilan bog'langan va mana shu zanjirning davomchisi biz yoshlar hisoblanamiz. Yana bir narsani ta'kidlab o'tish xohlar edim. Prezidentimiz shu o'rinda o'z nuqtalarida aytib o'tdilar. Biz 3-chi renessansdan ancha avval boshlagan bo'lar edik. Ya'ni o'sha jadidlar davrida shunga bir tamal tosh qo'yilayotgan paytda, ular ana endi uyg'onayotgan bir paytda, afsuski, ma'lum bir kuchlar ularni yo'lini to'sishdi. Va biz bir asr o'tdiki, mana bir asrdan so'ng ushbu davrni boshlashga qaror qildik, harakat qilishga mana yo'lga chiqdik. Davlat rahbarimiz boshchiligida Yangi O'zbekistonda 3-chi renessansni boshlash uchun asosiy tamoyillardan
ko'p ishlar qilinmoqda. Xususan, hammamizga ma'lum bo'lgan o'sha 5 tashabbusni olishimiz mumkin. 5 tashabbusda har birda o'sha aytaylik sport deymizmi yoki adabiyot, teatr deymizmi kerak bo'lsa, o'sha alohida ayollarimizni aytaylik har tomonlama bilimli bo'lishi, gender tenglik deb aytishimiz mumkin. Shu sohalar yoki o'sha hozirgi kunda eng dolzarb aytaylik sohada aytish mumkin mavzu bu IT texnologiyasi. Mana shu zamonaviy kompyuter texnologiyalaridan ham biz yoshlarimiz to'laqonli foydalanishni bilishi va kerak bo'lsa mana shu sohalarda ilmiy kashfiyotlar qilishi lozimligi va ko'rsatilgan mana shu 5 tashabbus doirasida mana shu ishlar amalga oshirilmoqda hozirgi kunda. Va shu bilan birgalikda biz g'arb davlatlaridan zamonaviy ilm-fanni olishga harakat qilmoqdamiz. O'quvchilar yuborilmoqda, ustozlar taklif qilinmoqda, katta-katta mablag'lar evaski, hammasi bu aytaylik mana shu yoshlar uchun. Lekin bir narsani esdan chiqarmaslik kerak, ustozlarimiz yuqorida ham ta'kidlab o'tishdi, har qanaqangi o'zgarish, har qanaqangi bir katta bir aytaylik ilmiy yoki yana boshqa narsa bo'lishi mumkin, lekin millat o'z ma'naviy qiyofasini yo'qotishi kerak emas. U qanchalik rivojlanmasin, ham iqtisodiy texnologik jihatdan rivojlanmasa ham mana shu narsaga juda katta e'tibor berib, shu o'rinda prezidentimiz aytib o'tdilar. İqtisodiyot millatning, aytaylik davlatning tanasi bo'lsa, bu ma'naviyat millatning ruhi hisoblanadi. Shu sababli mana biz Respublika Ma'naviyat Ma'rifat Markazi va hamkor tashkilotlar mana bu yil butun chekka hududlarda shaxsan davlat rahbarimizni tashabbuslar bilan xususan Qashqadaryoda 2 hafta mobaynida Toshkent shahridan 300 dan oshiq san'atkorlar, shoir, yozuvchilar, ijodkorlar, aktyorlar barcha mutaxassislar Qashqadaryo viloyatidagi har bir mahallaga kirib, har bir xonadonda istiqomat qiluvchi yoshlar bilan, aholi bilan uchrashdik, konsertlar qildik. Bo'ldiki, bir narsani bevosita guvoh bo'ldim, keyin shu yerda bizning xalqimiz yuqorida aytib o'tgandek, bu bizning qonimizda bor. Adabiyotni, ma'naviyatni kuchli. Juda oshno, to'g'ri aytasiz. Mana shu narsalar juda kuchli. Undan tashqari bu jarayon mana undan tashqari bir hafta bo'ldi, yakuniga yetgan Farg'onada davom etdi. Farg'onada ham 8 kun davomida mana shunday katta ma'rifat karvoni shu yerda bo'ldi va mana shu narsa quvonarli tomonda mana shu karvon yo'lga chiqsa tizimli qilindi. Demak, keyingi karvonlar Navoiy, Xorazm va yana boshqa viloyatlarga xuddi shunaqangi tarzda tashrif buyurishadi, aholi bilan uchrashadi. Buni hammasi nima uchun aytiladi? Bu yurtimizdagi har bir istiqomat qilayotgan insonlar, aytaylik shu fuqarolar O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarni ertaga emas, aynan bugun his qilish kerak. Mana bu aynan bugun mana shu narsa bo'layotganini bilish kerak. Degan bir ma'noda amalga oshirilmoqda. Otabek studiyamizga mana kitob olib kelgan edingiz, qul kerak ham ko'rishga olgan edilar. Gapirib bering shu haqda ham o'zgina. Ajoyib kitob ekan. Ustozimiz Abdurahim Erkayev. O'zimni o'qib chiqishga usvet qilmadim. Bu kitob, ya'ni Yangi O'zbekiston Mo'ljal 3-chi Renessans kitobi, bu Respublika Ma'naviyat Ma'rifat Markazi muallifligida chop etilgan. Bu kitobda o'sha 3-chi Renessans, ya'ni biz hozir suhbatlashmoqchi bo'lgan yoki suhbatlashayotgan Renessans, 3-chi Renessans davri haqida gapirilgan. Shu bilan birgalikda hozirgina ustozlarimiz aytdilar, mana biz 3-chi Renessansni gapirishdan avval avvalambor 1 va 2-chi Renessansni bilishimiz kerak. Juda yaxshi bilishimiz kerak, chunki ular poydevor hisoblanadi. Ana shular haqida ma'lumot keltirilgan va shuni bir aytishni xohlardimki, hozir men bu kitobni tanishib chiqqanimdagi ma'lumotlarni ustozlarim shunday aytib berishdiki, ustozlarim gaplaridan bu kitob yozilgandek, xuddi shu narsa meni qiziqtirdi. Albatta, tashakkur. Qulkirapa, mana hozir aytib o'tgan masalalar bilan bir qatorda xolis tarixni o'rganish, chuqurroq tadqiq etish, allomalarimiz qilgan kashfiyotlarni targ'ib qilish, yoshlarga yetkazish borasida ziyolilar, siz kabi olimlar oldida qanday vazifalar turibdi? Dilafruz, bilasizmi, ana aynan siz hozir qo'ygan masala hamma zamonda ham dolzarb bo'lgan. Sababi hozir biz boshlaganimiz, Otabekjon davom ettirib fikrlarini aytdilar, ana shu zanjir bir davrga kelib uzilib qolmasligi ham o'sha jamiyatning jamiyatda yashayotganlar, jamiyat a'zolari, olimlari, ziyolilari va uning rahbarlariga bog'liq. Aynan bugun O'zbekistonda, bizning mamlakatimizda, yangi O'zbekistonda olib borayotgan islohotlarning o'q ildizi yoshlarimizni, Manzuraxon aytganlaridek, komil inson
lar qilib tarbiyalash. Komil insonlik, komillikni biz allomalarimiz qoldirgan merosni o'rganmasdan turib, madaniy, ilmiy merosni o'rganmasdan turib, badiiy adabiyotning go'zalligini, ichki tavlanishlarini his qilmasdan turib, biz bu maqsadga erisha olmaymiz. Yaqinda men faoliyat ko'rsatayotgan O'zbekiston Davlat Xoreografiya Akademiyasida Respublika Ma'naviyat Ma'rifat Markazi, Qozog'iston O'zbeklari etnomadaniy birlashmalari Do'stlik hamjamiyati, Janubiy Qozog'iston Davlat Pedagogika Universiteti, Moskva Davlat Lingvistika Universiteti, Shanxay Hamkorlik Tashkilotining O'zbekistondagi Xalq diplomatiyasi markazi, Millatlararo Do'stlik aloqalarini mustahkamlash davlat qo'mitasi bilan hamkorlikda san'at, adabiyot, ilmiy, amaliy izlanishlar xalqaro forumini o'tkazdik, xalqaro ilmiy amaliy konferensiya. Bu konferensiyamizga 200 dan ziyod maqolalar keldi. Moskvadan, Turkiyadan, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmanistondan hatto va o'zimizning mamlakatimizdagi oliy o'quv yurti talabalari, ustozlari va shuning barobarida maktab o'quvchilaridan. Men ana shu hozir 200 dan ziyod maqolalar keldi deb maqtanish uchun aytmayapman. Ana shu faktlarda ham men o'sha zanjir uzviylikni ko'raman-da. Uzviylikni ko'raman. Yoshlarimiz faqat ulug' allomalar bilan faxrlanishlari kerak, lekin faxrlanish bilan kifoyalangan joyda biz taraqqiyotdan to'xtab qolamiz. Oqqan daryo oqaveradi degan maqolni donishmand xalqimiz yaratgan maqol. Demak, oqqan daryo oqaverishi va oqqan oqayotgan daryoning zilol suvlaridan butun dunyo bahramand bo'lishi bugungi yoshlarimizning tafakkuriga bog'liq. Men o'tgan yili Moskva Davlat Lingvistika Universitetida mahorat darslari o'tganimda ularda ikkinchi chet tili sifatida o'zbek tilini o'rganishar ekan. Dosent Begam Qorayeva, shu Moskva Davlat Lingvistika Universitetida o'zbek tili madaniyati markazining rahbari, men ularning o'zbek tiliga, o'zbek milliy qadriyatlar, haqiqatan qadriyatlarimiz juda go'zaldi. Ular o'tgan kunlar orqali o'rganishar ekan. Ular Behbudiy Hazratning asarlari orqali, Avloniyning tarbiya haqidagi asarlari orqali o'zbek tilini o'rganishar ekan. Hazrat Navoiyni shunaqa chiroyli o'qib berishyapti. Biz ular bilan O'zbekiston xalq shoiri Anvar Obidjonning kitoblarining taqdimotini o'tkazdik. Manhojiddin Mirzoning Sohibqiron yog'dusi kitoblarini, O'zbekiston xalq shoiri Inoxon Sidiqovaning Vatan tuyg'usi, O'zbekiston qahramoni Lolaxon Murodovaga bag'ishlangan dostonlarining taqdimotini. Bu bilan o'sha tamaddunning gulxani hamon yonib turibdi. O'sha daryolar hamon oqmoqda. To'g'ri, o'rtada baribir insoniyat o'z sharoitdan ustun chiqolmaydi. O'sha sobiq shura davrida bizning daryolarimiz bo'lib-bo'lib ariqlarga aylantirgan vaqtlar bo'ldi. Sohibqiron bobomizni ga bog'liq tarix qoralandi, qora qilib tushuntirildi. Hozir Manzuraxon aytganlaridek, shu diniy eng go'zal bizning diniy fazilatlarimiz uzib qo'yildi. Biz ateizm o'qiganmiz, endi buni bu tarix uni bekitib bo'lmaydi. 83 yılda ben rahmetli ülke Moskva'ya okuşa kırgandım. Moskva Davlat Lingvistika Moskva Davlat Üniversitesi'ne tatildeki gene birinci etken yapı bu yenge. Ulaga okutuşarken ki dünyadaki en insanparvar din İslam dini. O şey vakti biz Uzbekistan'da hala ateizm okuyoruz. Bunda faqat gap ziyolilarning, jurnalistlarning, maktab o'qituvchilarining zimmasidagina emas, yoki Respublika Ma'naviyat Ma'rifat markazi qoshidagi ma'rifat targ'ibotchilar guruhini zimmasida ham emas. Bu bizning hammamizning zimmamizda. Uyda, oilada. Oilada kamol, bola kamol topyaptimi, demak oiladan boshlanish kerak. Maktab va mana kitobxonlik tanlovlari juda chiroyli o'tyapti. Havasim keladi. Men o'quvchiliklarda olimpiadaga qatnashganimda 300 ta adabiyotlarni yozardim-da. Hozir o'ylayman, qatnashganimda qaniydi debdi. Mana shu narsalarni hammasini aynan maktabgacha ta'lim muassasalaridan boshlashimiz kerak. Ana shu maktabgacha ta'lim muassasalarida bolalar raqslaridan tortib bugun shug'ullanyapmiz.
bollar folklori, bollar she'riyati, mana O'zbekiston xalq shoiri Anvar Obidjonning she'rlari orqali vatanni his qilish boshqacha, butunlay boshqacha shuh beradi-da. Anvar aka vatanni nihoyatda go'zal. Masalan, Anvar Obidjongacha o'zbek bollar adabiyotida asosan o'ynoqi, bollarni kayfiyatini ko'taradigan she'rlar bo'lgan. Anvar Obidjon birinchi bo'lib bolalarni o'ylantiradigan she'rlar yozdilar. O she'rlar orqali mangu berdini tanitdilar. Hazrat Alisher Navoiyni yaqinroq bolalarning ko'ngliga yaqinlashtirdilar. Sohibqiron bobomiz haqida yozdilar. Sog'uniy hazrat haqlarida, Mirzo Ulug'bek haqlarida, Zahiriddin Muhammad Bobur haqlarida she'rlar orqali kichkina bolaga tarixni anglatish osonroq. Demak, biz tarixni farzandlarimizga, bolalarimizga ular qachon maktabga borib tarixni o'rganadi deb kutib o'tirishimiz kerak. Tarix darsliklarini kutish kerak emas. Bizning yashab turgan har bitta kunimiz, masalan, shu suhbatimiz ertaga tarixga aylanadi, to'g'rimi? Anvar Obidjon aytganlarida hayotning har lahzasi go'zal, hayotning har dami g'animat. Demak, biz g'animat damlardan farzandlarimizga tarix fani orqali, adabiyot fani orqali vatanga muhabbatni, vatanning birinchi, ikkinchi, uchinchi renessanslarini anglashni o'rgatib borishimiz kerak. Bu hammaning vazifasi bo'ladi. Ota-onalarni birinchi navbatda, bobo-buvilarni va ziyolilarni. Tashakkur Xulkar opa, aynan mana shu fikrlaringiz bilan bugungi suhbatga yakun yasamoqchiman. Vatan tarixini bilmoq har bir fuqaroning vijdon ishidir. Buni hech kim unutmasligi kerak. Azizlar, sizlar bilan etno ko'rsatuv edi. Bugungi suhbat uchun ekspertlarimizga minnatdorlik bildirib, sizlar bilan ham xayrlashamiz. O'zbekiston tarixi telekanaldan uzoqlashmang.